Sizlar mafiyami? Nima xizmat, akajonlar? Toshkentga доставка bor. Bo'ldi, hech qilamiz. Dori pori emasmi ish qilib? Pishak. Pishak? Buni ismi Barsik. Agar Toshkentga vaqtida borib bersang, 10 ming dollar beraman. Bo'ldi, давай, olib boraman, aka. Buni o'zi 50 ming dollar turadi. Nimaga, bu tillo tushadimi? Agar vaqtida olib borib bera olmasang, san tilla tushasan. Aya qara, faqat buni oldinga o'tirg'izib ketasan. Oldimga sal g'alati emasmi? Yonimga o'tirg'izsam men? Ну, yoningda. Ha, oldi сиденька ga. Bo'ldi, bo'ldi. Qani tursik, tursik. Hozir mushuk ekanda tursik, a? Barsik. Ha, Barsik, Barsik. Ke, jonim. Toshkent 3 kishi, Toshkent. Короче, arslonlarim. Брат Toshkent ketyapti. Типа klient bo'lib o'tirib olamizda, cho'lni o'rtasiga borgandan брат ni bosib, центр ini olamiz. Yes. Maydalab sotamiz. Menga qarasang, senga boshimni bunday qimirlatsam, hujumga o'tasan. Bosaman. Tushunarlimi? Bizning guruh, Mehri daryo o'g'rilar. Bizning shior. Layli, meni unut, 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 mayli. Ketdik. Qani, ketdik. Nima basharalaringga, sizlar nima bo'lgan basharalaringga? Biz крыша yopamiz, quyoshga yaqin-ku. Ha, qurilish, qurilish. Ha, qani yo'limiz bexatar bo'lsin. Barsikjon, sen qandaysan? Va, kelajak, kelajak deb. Farzandingizmi bu? Jinnimisan? Mushuk bu pishak. Доставка bir akaniki. Onna. Yo, bo'lmaydi bu. Aha. Mana shuni deyish kerak edi. Ketdik. Kim bu opa? To'xtamang. Ya, to'xta bir minut. Assalomu alaykum. Va alaykum. Man uylayman, uyga yigitimni tinchkangiz. Astag'firullah. Nima deyapsan? Tinchlikmi, nima gap? Toshkentgacha. Yo, singilcha, uzr, joy yo'q. A, mana joy bor-ku. A, bu Barsikni joyi, ko'rmayapsanmi? 500 dollar beraman, uylab ko'ring. Haydang, haydang. Oling, oling. Oylik janonim ko'ylagi hiltillaydi. Aka, mabodo o'lib tirilmaganmisiz? Nima deyapsan sen boydan beri? Ha? Tavba qil. Yomonim o'lgan yigitimni ushqayapsiz-da. Ya, bechora o'lgan, o'lgan, o'lib ketdi. Ha, nima deyapsan sen mana? Aka, men сухари qaydan gaz, mazasi dahshat. Ya, mana jinnini qara, mana jinnini qara. Nimani yeyapsan sen? Сухари, mana сухари. Сухари? Ha? Bu mushugimni ovqati-ku. Barsikni ovqati-ku. Mana uni ye undan ko'ra, mana uni ye. Nima, qaysini? Mana tog'ni asalini ye, tavba qildim. Ye. Mazam bo'lmayapti. Qusma, qusma moshinga. Jam, telefon bo'lyapti. Assalomu alaykum, шеф. Ketyapsizlarmi? Ha, уже sal cho'lga yaqinlashib qoldik, шеф. Aya qara. Barsikni to'sib qo'y. Nima, Barsikni to'say? Ha, to's, to's. Ha, nimaga, o'zi chiqolmaydimi? Yo'q, gapni ko'paytirma. Bo'ldi, to'samizda, hozir to'saman. Bo'ldi, sal chetroq qo'yib hozir to'saman. Barsik chushqi, chushqi polvon. Bos. Chushqi, Barsik, chushqi. Barsik, chushqi bola. Barsik, chushqi bola. E, nima bu tush qilmaydi, a? Влажный салфетка nimaga? Mushukni ko'tini artish. Yo, shart emas. Hech narsa qilmaydi bu. Mana, mana, mana. Mana. Hech narsa emas bu. Qulay. Ya, Nima bu qulayapti? Spirti ko'proqmi deyman, ha? Nima qilyapsizlar? Yo'q, shu narsa. Barsik, chushqi bola. To'xta, mani ham mazamni qochirdim. Nima qilyapsizlar? Nima bo'lyapti? Shu nima qilyapsizlar? Mana Barsikni ham to'sib oldik. E, aka, menga qarang, ismingiz nima edi o'zi? Nig'matilla. E, mening o'lgan yigitimni oti Nimatilla edi. Ne'matilla saniki. Bo'ldi, qil, tavba qildim. Anaga nima bo'ldi? Nimaga xirilyapti? Yo'q, yaxshi ancha. Sen salfetkaga nima surtding? Asal, oddiy asal bu. Aka, e'tibor qilmang, bularning o'zi shunaqa kasali bu. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Cho'lga yetib qolmadikmi? Ya, cho'lga hali bor. E, hozir bir minut, шеф qiling. Ha, шеф im. Barsikni to'sdingmi? Ha, Barsikni to'sdim. Zo'rg'a bir aldab-aldab to'sdim, ha. O'zingga nima yeydi? O'zingga nima deysizmi? Ha, Men uni yemaydimi, men uni? Tog'da asalini yemaydimi? Barsik tuxum yeydi. Tuxum yeydimi? Ha, Ha, bo'ldi, hech qilamiz, шеф im. Xo'p, xo'p. Barsik tuxum yer ekan. Qanaqa tuxum yerkan? Qaynatilgan tuxumda. Nechta kerak deyapti? Ikkita. A, bor-ku menda. Qaysi, sanda tuxum bormi? Домашний tuxum bor. Yo, домашний bo'lmaydi deyapti, anaqa. Qanaqa? Boshqachasi. Bu sandagi emas-da, короче. Здравствуйте. Obbo, ruschani bilmayman. Вот ваши яйца и хлеб. Aa, demak, яйца degan tuxum ekanda. Яйца хлеб deyishim kerak ekan. Assalomu alaykum. Здравствуйте. По-русски говорящий. Да. Что вам надо? Яйца. Ага, жареные или вареные? Хлеб. Что? Вот tuxumcha bo'ladi-yu. Qo'qoroqup. Paq. Paq. Я вас что-то не понимаю. Ya, tuxum ber, tuxum. Вот белый строгий пак. Он вот cho'ja. Пак. Дайте. Значит, яйца. Яйца. Хлеб. И хлеб. Хлеб. Ye, Barsik sassiq tuxumchani yedi. Ha, shefim. Barsik tuxum yedimi? Ha, yedi, tuxumchani mazza qilib yedi. Zerikmay ketyaptimi? Ha, yo'q, zerikmayapti, zerikmayapti. Endi Barsikka ertaga aytib ber. Ertaga aytay? Ha. Alla aytib bir sut bermaymi? Aytib ber dedim. Ha, bo'ldi, bo'ldi, aytamiz, aytamiz. Bo'pti, xo'p, shefim. Barsikka ertaga aytish kerak ekan. Kim yaxshi ertak biladi? Aka, nima pishak bu o'zi, buncha avalayapsiz? Sizlar bu pishakni bilmaysizlar. Bu pishak zotli pishak. 50 ming dollar turadi mana shu barsik. Aa, pishak 50 ming dollar turadimi? Mana qimmat tur ekan-ku. Ha, sendan qimmat. Bu pishakni доставка qilishim uchun menga 10 ming dollar berishmoqchi. 10 ming dollar? Серьезно? Pishakka 10 ming dollar доставка. Ha, xohlasa men buni emizaman, xohlasa bir nima bilmayman, endi majburman. Xullas, ha, qadim o'tgan zamonda, juda olis tomonda barsik degan bir mazgini barsik qiladigan bir mazgi hojatxona qayerda shunday qistab ketdi. Kimdir aytib tursin. Ertakmi, rivoyatmi? Rivoyatmi, nimadir, g'azal bo'lsa ham. Aytaman. Barsik katta tezlik bilan O'zbekistonning janubiga qarab yo'l oldi. Zolishkami? Zolishka kunlardan bir kun Bir suv yo'q qo'li chagan, e. Boyib ketamiz. Singilcha, akalangiz qayerga qochyapti? Bilmayman, pishakchani olib qochib ketdi. Nima, pishakni olib qochadi? O'rniga 3 ta Gentra olmoqchi sotib. Uchta Gentra. O'chir ovozingni. Uchta Gentra. O'chir ovozingni, yo'q. Ya qo'y, barsikimni ber, barsikingizni. Vau! Binki bo'lmasa o'lib ketgan qizil kitob tushadimi? O'lib ket, o'lib ket, o'lib ket. Nimaga qaramadingiz? Yo barsikim? Yo ona omonati bu. Ha, Barsik, Barsik. Endi nima qilaman? Siz siqilishingiz o'lgan yigitimni ushqayapti. Zaybinaxon ekansan borka. Sani bir yigiting o'lmasin ekan borka. Hammaga ayt yigiting o'lganligini. Pest! Ana pishagimiz Barsikmi? Ya, Barsik emas bu. Yomon ham ushqi ekan. Kus, kus, kus. Hey, mushuk. Bilasanmi nima keldi? Hayotga bo'lgan anaqa keldi. Yur! Yur, yur! Братан lar, sizlar zotdor pishakka yaxshi tushunasizlar-ku. Sotamiz, olmaysizlarmi? Olamiz aka, qancha deyapsiz? 50 ming deyapmiz, 35 mingga beramiz. Beramiz aka, naqd. Aka, 25 ming naqd beramiz. Ikkita Gentrani puli ber. Bering. Mana. Aka, издеваться qilmang, buningizni bitta joyingizga tiqib qo'ying, xo'p? 25 ming dollar deyapman. Zotdor mushuk, ko'rmayapsizmi? G'alati emasmisizlar? Do'konimdagi hamma narsalar uncha chiqmaydi-ku, aka. Olmaysizmi shunda? Yo'q. Aytdim man sanlarga shu Gentrani tinchgina olish kerak edi. Mana ahvol. Men bilan maslahat qildingmi? Sen uxlab yotuvding, seni olib qochganimga shukr qil. Boy aka, bu pishak sizga yarashadi-da, turishini qarang. Nechi pul bu mushuging? 50 ming aka, kami bor. So'mdanmi? Dollarda. Dollarda? Tur qalay bu yerdan. Ya, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, mana Barsik sizga topshirishimni aytganda mana topshirdim, esalomon. Iye. Bu rasmda semiz edi-ku bu. Ha. Semizida endi yo'l azobi ozib ketdi-da, odam ozib ketyapti-ku. Rangi ham seriymidi? Men sizga nima dedim? Yo'l azobi dedim. Stressga tushdi bu bechora. Oqarib ketdi shunga sochlari. O'zi yaxshimi chiqib? 1-2 kun boqing, o'lmasa agar yaxshi bo'lib ketadi. Ha? Zo'r bo'lib ketadi. Bo'pti uka, mang vaqtida olib keldi. Xizmat haqingizni oling. Yo'q aka, pulingiz kerak emas. Oling yurakdan. Aka, shuni yuragingizga tiqib qo'ying. Qaytib mushuk доставка qilganim bo'lsin. Hozir. Pishak tezonamni olib bormasang nima qilaman degandim. Agar vaqtida olib borib berolmasang, san tilla tushadi. Yo'q, aka, manikidan tilla chiqmaydi. Men harakat qilsam ham chiqmaydi. Endi u отравление bo'lsam chiqmasak agar. Pishak 50 ming dollar turadi. Menga qara. Pishak inson qadridan shunchalik muhimmi, a? 50 ming dollar deb og'zingni ko'pirib gapirasan. Ayni yerda qanchadan qancha insonlar oshnaxonlikdan o'lyapti. Sen pishagingni narxini aytasan, ha? Sadqai odam ketlaring. Sanlarga inson qadridan pishak qadri muhim bo'ldimi? Yo'q. Shuncha gap, ha? Shuncha gapirdim, urding, ha? O'ldir, o'ldir. Shoshma. Mana o'sha sen insonlardan ustun qo'ygan pishak. Bir tiyinga qimmat. Ko'chada kuchuk ham olmayapti. Ushla. Bu pishak uchun akam o'zi yemagan tuxumlarni yedirdi. O'zi eshitmagan ertaklarni aytib berdi. Sen bo'lsa kelib xo'rlayapsan. Odamgarchilikmi shu? Aql chichma otalar so'zi. O'zing insofli bo'lib qoldingmi? Nima o'g'irlading pishakni? Kimdan so'rab o'g'irlading? Ha, qaysi vijdon bilan kelding oldimga? Nimaga kelding? Gapir. Bagajda krossovkasi qolib ketibdi. Vay bana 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 vay vay.